Ajoyib, navbatdagi savolni o'qib eshittiraman. Nafaqat bu savolni o'qib eshittirish, bu savolga javob beraman. Sovg'alariga ochilishni xohlayman. Turmush o'rtog'im menga sovg'a berishini, mashina sovg'a qilishini, uy sovg'a qilishini va menga o'zini gapi bilan aytganda jaraq-jaraq pullarni menga sarflashini xohlayman. Judayam bir qiziqarli savol. Erkak kishidan sovg'a xohlash, sovg'a bu e'tibor, sevgi ramzi hisoblanadi. Ya'ni e'tibor va sevgi xohlayapti. Haddan ortiq sevgi xohlayapti. Mana shu sevgini qabul qila olish uchun ham avvalo ayolda bu sifatlar bo'lishi kerak. Agar bu sifatlar inson o'zida shakllantirmagan bo'lsa, partnyordan, juftdan bu narsalarni ola olmaydi. Buni ola olishi uchun esa avvalo o'zida shakllantirish kerak ma'lum sifatlarni. Bu qanday sifatlar bo'lishi mumkin? Aslida ayol qanaqa sifatlarni xohlayapti? Sovg'a ola olish uchun siz nima bera olyapsiz o'zingizdan? Bu yerda e'tibor faqat olishga qaratilyapti. Ya'ni men faqat olishni xohlayman, menga bersin degan nazar turibdi. Olish uchun ham berish kerak va bu sifatlar o'zingizda bo'lishi kerak. Albatta siz xohlagan sovg'ani, e'tiborni, sevgini erkakdan ola olasiz. Qachonki siz o'zingiz xohlagan sifatlarni shakllantirishni boshlasangiz. Chunki biz yashayotgan dunyo bu bizni vibratsiyamiz bilan, ya'ni sizni vibratsiyangizga mos holatda boshqa insonlar javob qaytaradi. Sizni vibratsiyangiz qabul qilishga mos bo'lmasa, berish va olish o'rtasida muvozanat bo'lmasa, balans bo'lmasa, siz bu narsalarni hech qachon erkak kishidan qabul qilib ola olmaysiz. Erkak kishidan maksimal darajada olishni xohlagan ayol, berish va olish o'rtasida balansni bilishi va o'zini olamida uyg'un bo'lishi. Uyg'unlikni yarata olganda o'zidan erkak kishidan hech qanday harakatlarsiz, kuchanishlarsiz bu sovg'alarni tabiiy holatda, potok holatida qabul qilib olaveradi. Va hattoki bunga men xohlayman degan narsani aytishi ham kerak bo'lmaydi. Chunki sizni ichki dunyoyingiz tashqi dunyoda aks etadi. Sizga tashqi dunyo yoqmayotgan bo'lsa, siz ichki dunyoni o'zgartirasiz. Qanday qilib? Bu savol o'zingizni ustingizdan ishlash bilan bog'liq bo'ladi va bu savol chuqur savol. Ya'ni siz xohlayotgan narsa, men xohladim bo'ldi emas, xohlagan